Selamun aleyküm kaderli dostlar. Sizler bilen Tengir Sancar. Bugün kana kılıp Nokia telefonlarga temalar sazat kılışını organımız. Albatta bunu oldun gidek programlar sıkı çat kılıp atışını hocat yok. Bugün bunu osan yolunu organlamak. Demek bana bu saytki kiramız. Ve saytki kiramız. Saytki kiramızdan sonra ise sazat tema sözüge basamız. Ve birden Nokia'nı tanlayalımız. Demak Nokia'ni tanlaganimizdan so'ng bironta modelni tanlaymiz. O'zingiz telefoningiz bo'lsa, undan ham yaxshiroq bo'ladi. Agar o'zingiz telefoningiz bo'lmasa, albatta bironta bir kuchliroq telefonni tanlaymiz. Men uchun Nokia temalari bir-biriga tushadi. Demak, men X3 ni tanladim. Va bu yerdan birinchi, ya'ni menyuga rasm joylaymiz. Bironta bir rasm. Men bu yerda 5 ta rasmlab qo'yganman. Keling, birinchi o'p shahzodani rasmini qo'yamiz. Demak, bu yerdan hozir mana bunga bosib, kattaroq qilib olamiz va gotov so'zini bosamiz. Endi dale. Endi menyuni ichiga tanlaymiz. Bironta, ya'ni menyuni ochgan paytimiz qanaqa rasm bo'ladi. Demak, mana bu ikkinchi rasmni qo'yamiz. Demak, qattartiramiz. Biroz qiyinchiliklar menga anov bo'lyapti chunki mishkam yaxshi emas hozir. Demak, gotov. Aytib o'taman Nokia'larga endi oldingidek qiynalib yotish shart emas. Mana bu yerda svetlar ham tanlasangiz bo'ladi. Albatta bu sizning ishingiz. Men shunchaki hozir grupp o'rgatib ketaman. Kerakli narsalarni o'zingiz qilib olasiz degan umiddaman. Demak, dalch so'zini bosamiz va endi SMS-ga. SMS-ga qanaqa rasm qo'ysak bo'ladi? Menimcha SMS-ga ham shahzodani, endi bu shahzoda Matchonova rasmini qo'yayapman. Ya'ni temalarga aytib o'taman, xohlagan rasmlaringizni qo'ysangiz bo'ladi, o'zlaringizdan anaqa qilib skachat qilib. Demak, mana bu gotov. Mana ko'rib turganingizdek, chiroyli rasmlar paydo bo'lyapti. Dalish so'zini bosamiz. Endi zagruzka tanlaymiz. Hozir bu yerda ajdanya tushyapti menga. Aytib o'taman, bu yerda ajdanya tushyapti. Internetim pastligi sababchi ajdanya tushyapti. Bo'lmasa, mana bu yerdan chiroyli bir mana bu zagruzkalarga rasmlar chiqish kerak. Hozir menda chiqmayapti, mana chiqyapti. Demak, birontasini tanlaymiz. Qanaqasi chiroyli? Sizningcha qanaqasi chiroyli? Demak, albatta har kimning o'zini fikri bor, o'zini xayoli bor, demak, o'zi o'ylagan narsa. Men esa mana bu strelkaga qo'yaman. Demak, preminent so'zini bosamiz va dali so'zini bosamiz. Endi esa fon. Ya'ni fon. Keling, mana bu yorqin rasmni qo'yaylik. Demak, shahzoda Matchonova. Demak, rasmni iloji boricha qattartirishga harakat qilaman. Yaxshi. Demak, biroz anaqa olib kelib, teparoq qilib kelamiz va gotov so'zini bosamiz. Hozir ko'ramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, endi dalish so'zini yana bosamiz. Demak, mana ko'rib turganingizdek, programmamiz bizga tema tayyorladi. Ya'ni Nokia X3 ga tema tayyorladik. Aytib o'taman, bu narsa juda ham oson. Anchadan beri qilmoqchi yurdim, chunki ko'p muxlislar so'radi, qanaqa qilib o'zimizni suratlarda aynan shunaqa narsalarni yasash deb. Demak, bugungi video urokim sizlarga yoqdi degan umiddaman. Sizlar bilan Tangir Sanjar bo'ldi. Doim videolarimizni kuzatib boring. Yana video uroklarda uchrashguncha esa xayr. Ha, aytgancha, mana bu yerda skachat so'zini bossangiz, albatta temangizni skachat qilib olishingiz mumkin. Mana men hozir skachat qilib oldim. Mana tema. Mana shunaqa gaplar. Demak, bugun qanaqa qilib tema yasashni o'rgandik telefonlarga. Keyingi video uroklarda esa uchrashguncha xayr yana bir bor.